Bu shahar ikkita yovuz uchun torlik qiladi. O, sen yovuzsan, bu rost. Ammo men super yovuzman. Nazarimda ajdar Jangchisi uyiga qaytyapti deb ayt. Buni eshitgandim. Va nihoyat o'yinqaroq kimdir paydo bo'ldi. Sendagi C qudratli ekan, do'stingda ham hasharotlar. Besh devratar. Endi sizni boshqa erkatoyingiz bor. Xo'sh, o'sha bo'qani yo qo'rqitib yubordimmi? Kim meni taqdirimni butkul o'zgartirib yubordi?